Assalomu alaykum, kanalimiz muxlislari. Bugungi обзор imizda mana bu ko'rinishdagi firmamizni обзор ini sizlarga qilib beramiz binomizda. Kanalimizga qo'yib uchun like va подписка bosib qo'yishni unutmaysizlar. Unda biz boshladik. Shunga o'xshash firma xizmati kimga kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa, ma'lumotni berib o'tamiz sizlarga. Binomiz uzunligi 100 metrga, bunaqasi 20 metr joy, козырёк lar bilan полный kontor mahsulotidan foydalanib to'qib berdik. Ko'rishingiz mumkin. Tepa pastiga 6 6 profildan foydalanganmiz. Ichiga kashaklardan esa 2.30 laygasidan foydalanganmiz. Bu firmamiz 1 metr 270 ming so'mdan to'qib berdik. Albatta, bundan yana arzon xonalari bor. Joyingizga qarab turib biz tavsiya qilaveramiz. Bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Ko'pchilik aytishi mumkin, tepasi рейка nima foydalangansiz deyishingiz mumkin. Kontor mahsulot o'zida kapalagi bor, o'shandan foydalanganmiz. Butun O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsata olamiz. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Kanalimizga ovqat qo'ymas uchun like va подписка bosib qo'yishni unutmaysizlar. Hammaga rahmat.